Assalomu alaykum. So'nggi 6 yilda O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalari, universitet va institutlar soni 122 taga oshgan. Yoshlarning esa oliy ta'limga qamrovi mana shu yillar davomida 6%dan 38%ga oshganligini ko'rishimiz mumkin. 2026 yilga kelib esa bu ko'rsatkichni 50%ga yetkazish ham maqsad qilingan. Ayni paytda biz Urganch davlat universiteti kimyo texnologiyalar fakultetiga ham yetib keldik. Bu yerda guvoh bo'layotganingizdek, yoshlarga juda ham ko'p imkoniyat va sharoitlar hozirlangan. Aynan olimlar ilmiy izlanishlari yoshlar talabalar bilan birgalikda olib borilmoqda. Innovatsion loyihalarga qo'l urilmoqda. Aynan ko'rsatuv davomida mana shu jihatlarga e'tibor qaratamiz. Hozirda fakultet uchun alohida binolarda laboratoriya xonalari tashkil etilgan bo'lib, 1122 nafar talaba kunduzgi 600 nafardan ortiqi esa sirtqi ta'lim shaklida tahsil olishmoqda. Hozirgi kunda 3ta katta yo'nalish bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib bormoqda. Bu birinchisi kimyoviy texnologiyalar yo'nalishi bo'yicha ilmiy tadqiqotlar, ikkinchisi oziq-ovqat texnologiyasi bo'yicha olib borilayotgan ilmiy tadqiqotlar hamda yengil sanoat yo'nalish bo'yicha olib borayotgan tadqiqotlar jumlasiga kiradi. Ayniqsa shu 2016 yildan keyingi muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichning ilm fanga bo'lgan e'tiborlari natijasida nafaqat bizning universitetimizda yoki fakultetimizda, balki butun O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarida va ilmiy tekshirish institutlarida bu ilmga bo'lgan e'tibor, yangi-yangi mana bu ishlanmalar yaratish bo'yicha qilinayotgan ishlar ancha jadallashib ketdi. Ilmning o'zi daromad manbayiga aylanib qolyapti. Hozir bizning professor o'qituvchilarimiz 30% falsafa doktorlari, fan nomzodlari. Professorlarimiz 60%gacha ustama olyaptilar. Endi bundan ortiq e'tibor yo'q, shuning uchun shunga yarasha, shunga munosib muhtaram prezidentimizning g'oyalariga bizdan kutayotgan natijalarni kutayotganlariga qarab ilmiy ishlarimizni tashkil qilganmiz. Har qanday ishlanmalarimizni mahalliy xomashyolarga asoslanib yoki sanoat chiqindilariga asoslanib dunyo tan oladigan darajadagi mahsulot chiqarish texnologiyalarini yaratganmizda. Mana neft uzog'i bilan 70 yilda butun dunyoda tugadi. Buni hech yashiradigan joyi yo'q. O'zbekistonda ham mana statistikani olib qaraydigan bo'lsak, shu 50 yil atrofida neft tugadi. Lekin neftdan olinadigan mahsulotlar mingga yaqin mahsulotlar olinadi. Shu jumladan shu mana bu izolyatsion materiallar, zangga qarshi materiallar, shunga o'xshagan yo'l qurilishda ishlatiladigan materiallarni neftsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ana shuning oldini olish maqsadida shogirdlarimiz bilan bir qancha yangi-yangi dunyo tanaladigan darajadagi mahsulotlar so'nggi paytlarda yaratdik. Misol uchun izolyatsion mastikalarni mana studentlarda ko'rgazmalarda qo'yib qo'yganimizdek izolyatsion mastikalarni olishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa metallar zanglarini bir zumda tozalaydigan vositalarni yaratganimizni, neftsiz asosdagi turlarni yaratganimizni. Yoki bo'lmasa asfaltda ishlatiladigan yangi turdagi butun jahon qo'llanib turgan standartlarga javob beruvchi bitum emulsiyalarning bir necha turlarini yaratganlarimizni misol qilib aytishimiz mumkin. Shu bilan birga mana bu studentlarda ko'rib turgan narsalarga e'tiboringizni qaratamiz. Mana shu g'ishtlar tarixiy abidalarni juda uzoq yillar saqlab berishga qodir bo'lgan darajaga yetgan. Sinovlarimiz natijalariga ko'ra mana shu turdagi g'ishtlar mana yaratgan yaratmalarimiz mana qara mana og'irligini qarang boshqa. Bu kamida 500 yil chidab berishdi tezkor sinovlar natijasida buni aniqlaganmiz. Yoki bu turdagi polbob yoki devorbob tur mahsulotlarimiz ham bu hozircha analogi yo'q bo'lgan mahsulotlar hisoblanadi. Ikkinchi bir turi o'ta hozir bugungi kunda ommalashib borayotgan quyosh panellarining yuzasini tozalamasa, o'z vaqtida tozalamasa yetarli darajadagi mana bu energiyani berib bilmas ekan. Ikkinchi bir yomon tomoni borda. Bu yomon tomoni shuki, bizning
Kuyu Amudariya regionumuzun çengleri sülfat, klorit, karbonat, bir kança tuzlar mecmuasına ibaret olup oysa çengler kuyas panellerinin üstüne yapışadı. Kuyas panellerinin üstünde magnet maydanı hasıl bulgandan keyin oysa çengler mukabil oturup kaladı. Onu su ya ki başka tazalaşı vasıtalarından ketkazıp bulmaz eken. Şunun için bana bu yeni bir yaratkan mahsulatlarımız, son yaratkan mahsulatlarımız. Oysa kuyas panellerini bir zümde yani şu sülfat, karbonat ve başka klorit tuzlardan bir zümde tazalaşı vasıtalar yaratırken erişkenimiz. Bana bu stentimizde etibar verirken bu sanız bana orama materiallardın öte zamanı zamanı. Uzak mı? Kemide 20-25 yıl hizmet kıladıkken türlerini yaratışka erişkenimiz. Orama izolasyon materyaller. Bir yakadaki bitumlu mastikalar. Mena bunlar, mena bu, beni şu korup durganınız mı sağlık için? Tarihi abidelerini şu umur bakıyla gene temillep veriyor ki kışla hesaplanan. Hazır ki işlep çıkartıp durgan kışlar umur bakıylıkta temillep bilmedi. Sülfat, klorit tuzları ge. Ya ki kub tuzlu sisteme ge çizemedi. Demek içige mahsus elementler elbette, başlıyor. Elbette, elbette. Tezkar, sınavının tezkar usulları var. Oysa tezkar usullarından korganımızda tarihi abidelerini hem de 500 yıl saklap bir kuvvetli ilgilerini analizlerimiz kursatlar. Demek bu ışıklardan aynen Hıva'daki tarihi mecmuaları abideler restorasyonunda hem faydalanışı var. Faydalanış için mi cellengen? Ondan taşkar bir kança bana bu bana bu kisata geçti damla pollar kılış için mahsus pliteler. Ya ki mesela yukarı hararetke çıdavuşu betonlar yaratışka mahfuk bulganmış. Kavunlu kaytarışlar. Sekhini hazır özüz gözüz bilen korasız. Ondan bir 30'a yakın, 30'a yakın mahsulatlarına işlep çıkarış teknolojilerini yaratkanmış. Onların hepsellik temalları, enenevi teknolojilerin parkı. Bizler terkibideki, kavunun terkibideki mevcut vitaminlerini saklayan halde. Yani pes hararette pişiriş ya ki kaynatışını yolga koyan halde şu alıngan mahsulatın terkibi de kavundaki var bugün mikro elementler insan organizmi için faydalı elementlerdi saklayan halde mahsulatla işe çıkaramaz. Şu bunu bu soklar dizmi, murabbalar dizmi linyalarını kurasız, uzun guvak bulasız, bana şu işlep çıkarışlarını yolga koyamaz. Ondan taşkarı üçüncü yönelişimiz bu tekstil yönelişi buladıkken bu sal, yengil sanat yönelişi. Hazır bir vakitte Xorazm'da belki bütün Özbekistan boyunca hem koyların cünü bu az miktarda, melim miktarda alınadı. Lekin şu ammavi tarzda bu koy cünleri yığılmayaptı. Eğer sebebi yığılmayaptı. Onun haridarının özü yok da akır cünnü aladı. Talep yok. Biz şunu, şu halka düşündürüp, bana biz haridar. Biz paxta ipi bilen, cünnin ipini erleştirgen haldaki, tabi haldaki şu materyal alıp, şu materyaldan, şu kim keçekten tartıp, şu zaruri mahsulatlar işlep çıkarırsına yolga koyuştuğunu hazır rejeleştirip durup biz. Lekin bugün geçe, ondan artık her kıl turdaki şu trikotaj mahsulatlarını işlep çıkarırsına yolga koyganmız. Bir de biz hemen küçük işlep çıkarışlarımızı uz kuzuzları bilen kurup gitkenden kiyen, şu mahsulatlarda işlep çıkarış, halkara standartlarda işlep çıkarış, mümkünlüğe işanç hasıl kılgelliklerden kiyen, cüzekette işlep çıkarışlarını uzları teşkil kılış için kirip şu teknolojiyanı satıp alıp özde cari kıladılar kendi kıyasla. Aynı paytda biz loyihalar bilan ishlash imkonini beruvchi laboratoriyaga ham yetib keldik. Bu yerda professor o'qituvchilar va talaba yoshlar 40 turdan ortiq mahsulotlarni qayta ishlash orqali unga innovatsion ishlanmalar berish orqali yaxshigina natijalarga erishmoqda. Demak, hozir bu yer haqida ham ma'lumotlarni bilib olamiz. Fan innovatsiya ishlab chiqarishni birgalikda mujassamlangan holatda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish boshlayapmiz.
Prezidentimiz ta'kidlagandek, 3-yil renessansni albatta yangi uskunalar, yangi texnologiyalarni ro'yobga chiqqan holatda jahon bozorida o'z o'rnini topadigan mahsulotlar ishlab chiqarishga qaratilganmiz. Shu jumladan kafedramizga Osiyo taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan 4 kuldagi liniyani olib kelib o'rnatganmiz. Mana shu liniyamiz go'shtni qayta ishlash liniyasi hisoblanadi. Demak, Turkiyada ishlab chiqarilgan bu uskunalar yordamida hozirgi kunda eng sifatli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarining, go'sht mahsulotlarining 5 xildagisini ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Albatta, bu prezidentimiz tomonidan shu yoshlarga berilgan e'tibor, yoshlarni bilimini yuqori darajaga ko'tarish uchun olib borayotgan sayil harakatlar deb o'ylayman. Aynan mahsulotlardagi innovatsiya nimalarda ko'rishimiz mumkin? Demak, bizning mahsulotimizni shu kundagi bozordagi mahsulotdan farqi shundaki, organizm har bir organizm individual hisoblanadi. Shunday ekan, yoshlar uchun alohida, o'rta yoshdagi alohida, ayniqsa qariyalar uchun yaxshi hazm bo'ladigan go'sht mahsulotlarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'yapmiz. Bu bilan biz bozorda o'z o'rnimizni topamiz deb o'ylayman. Asosiy maqsadimiz yosh kadrlarni zamon talabiga, ya'ni bozorga javob beradigan darajada tayyorlashimiz uchun albatta shu yoshlarimizni bevosita amaliy mashg'ulotlarni mana shu uskunalarda o'rgatib, anu yetik mutaxassis qilib ishlab chiqarishga tatbiq qilamiz, ya'ni beramiz. Olimlar fikricha, aynan qadoqlash jarayonini maxsus metal yordamida amalga oshirilishida ham mahsulot sifatini ko'proq saqlab turish maqsad qilingan. Asosiysi, har bir izlanish ortida ilm va innovatsiyalardan foydalanilmoqda. Sutni qayta ishlash jarayoniga e'tibor qaratsak, bir kunda 1 tonna sut qayta ishlanib, 8 turdagi mahsulot olinmoqda. E'tiborimizni tortgan jihat ham aynan Xorazm innovatsion parkining o'zida bu mahsulotlar ishlab chiqarilib, ichki bozorga yo'naltirilganligidir. Kafedra ilmiy tadqiqotchilar tomonidan mahalliy sutni qayta ishlab, bir nechta yangi turdagi sut mahsulotlarini ishlab chiqarish ustidan tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Bu tadqiqot ishlarimizda asosan mahalliy o'simlik xomashyosidan turlicha biologik faol qo'shimchalarni olish va ularni sut mahsulotlariga qo'shish yo'li bilan funksional yangi mahsulot olishdir. Bu tadqiqotlar asosida biz bir nechta loyihalarni yozdik va shu loyiha asosida hozirga Turkiyadan shu zamonaviy sutni qayta ishlash liniyasi olib kelindi. Sutni bir chetdan qayta ishlab, bir nechta sut mahsulotlarini olish, 8-9 turdagi mahsulot olish imkoniyatimiz bor va bu mahsulotlarni biz o'zlarimizda yaratilgan biologik faol qo'shimchalarni qo'shib, ya'ni turlicha quyuqlashtiruvchi moddalar, yod bilan boyitilgan qo'shimchalar, omega 3, omega 6 yog' kislotalari bilan boyitilgan qo'shimchalarni qo'shib, bolalar ozuqasi uchun, homilador ayollar ozuqasi uchun foydali funksional mahsulotlarni olish imkoniyatimiz bo'ldi. Endi hozirgi vaqtda sut qayta ishlash juda rivojlangan soha hisoblanadi. Ishlab chiqarilgan mahsulotlarni o'zgarmas desak bo'ladi-da. Bizga yaratilgan mahsulotlarimizni biz qandaydir moddasi tomonidan boyitilishini ko'zda tutib turibmiz. Ya'ni bu yerda yo aminokislotalar bilan, oksil bilan boyitilgan yoki kalsiy bilan boyitilgan yoki vitaminlar bilan boyitilgan mahsulotlarni ishlab chiqarib, ularni aholini sog'lig'ini ko'tarish va nafaqatgina dori-darmon bilan, oddiy ozuqa bilan ham sog'liqni ko'tarish maqsadimiz bo'ladi. Undan tashqari sutni qayta ishlagan paytimizda sut ikkilamchi xomashyosi, bu zardobi yoki ardobi chiqadi va shu mahsulotlarni qayta ishlash bo'yicha ham ilmiy tadqiqot ishlarimizni olib boradigan tadqiqotchilarimiz bor. Ular ham ulardan yangi zamonaviy mahsulotlarni olish va shu olgan mahsulotlarni foydalanib nonni boyitish, non mahsulotlarini boyitish va boshqa turdagi mahsulotlarni boyitish ham ko'zda tutilgan. Universitet olimlari tomonidan olib borilayotgan ilmiy tadqiqot izlanishlari xorijlik universitetlar professorlarini ham e'tirofiga sazovor bo'lmoqda. Многократно уже бываю в Республике Узбекистан и мне приятно наблюдать. O'zbekistonga juda ko'p marotaba kelganman. Har gal kelganimda mamlakat rivoji bilan bog'liq jarayonlarni kuzataman. Ayniqsa, ta'lim sohasini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilgan. Universitetdagi ta'lim jarayonini bugun bevosita o'zim kuzatish imkoniga ega bo'ldim. Talabalar tahsil jarayoni bilan bir vaqtda amaliyotlarda ham ishtirok etishmoqda. Mahsulotlarni to'liq quvvatda ishlab chiqarish uchun barcha kerakli avtomatlashgan tizim yaratilgan.
Qaysidir ma'noda biz ham bu yerdagi sharoitga havas qildik. Bugunning o'zida talabalar bilan muloqotimiz ham tashkil etildi. Yoshlar juda bilim olish, izlanishlarga chanqoq. Umid qilamanki, kelajakda ikki tomonlama hamkorligimiz yo'lga qo'yiladi. Meni hayratlantirgan izlanishlardan yana biri esa neft va gaz tanqis bo'layotgan davrda chiqindilarni qayta ishlash yordamida kerakli bitum va mastika mahsulotlari olishga erishilganligidadir. Shuningdek, texnoparkda donasi 960 grammni tashkil etadigan non mahsulotlari ishlab chiqarilishi ham yo'lga qo'yilgan. Ahamiyatlisi, mahsulot tarkibida inson salomatligi uchun foydali bo'lgan toplambor o'simligi qo'shilmoqda. Parhezbop xususiyatga ega bo'lgan bu turdagi mahsulotga bugun ichki bozorda ham talab yuqori. Natija esa yomon emas. Kuniga 1000 ta non ichki bozorga yetkazilmoqda. Bilamiz, ta'lim jarayonini bevosita amaliyot bilan bog'lash yaxshi samara beradi. Aynan bu yerda mana shu jarayonga qanchalik e'tibor qaratilgan? Bugungi kunda respublikamizda yoshlarni ta'lim olishga deyarli barcha sharoitlar yaratilgan. Xususan bizning Urganch davlat universitetida ham hozirgi kunda yoshlarimiz uchun amaliy mashg'ulotlarni bevosita qatnash ishtirokini ta'minlash maqsadida kichik-kichik ishlab chiqarish liniyalari olingan. Masalan, kimyoviy texnologiya fakulteti misolida aytadigan bo'lsak, bizning hududimizda kichik ishlab chiqarishlar uchun maxsus texnoparklar tashkil qilingan. Ushbu texnopark tarkibida bugungi kunda sut mahsulotlarini qayta ishlash, qovun mahsulotlarini qayta ishlash, non mahsulotlari ishlab chiqarish, go'sht mahsulotlarini qayta ishlash va yengil sanoat sohasidagi tikuv buyumlari ishlab chiqarish jarayonlari tizimli ravishda liniyalar yo'lga qo'yilgan. Ushbu liniyalarda bevosita talabalar nazariy olgan bilimlarini amaliyotda bevosita ko'rib o'z qo'llari bilan bu jarayonda qatnashadilar. Ayniqsa, metallar zangini yuqori samarali tozalovchi vositalar ishlab chiqarish texnologiyasini tatbiq qilish tijoratlashtirish loyihasi asosida bugungi kunda mahsulot ishlab chiqarishga ham joriy etilmoqda. Sanoat chiqindilarini qayta ishlash orqali foydali qurilish materiallari va organik mineral o'g'it olish tajribasi asosida yaratilgan loyihalarni ham alohida e'tirof etish lozim. Shuningdek, qurilish mahsuloti bo'lgan bitum mastikasi olimlar izlanishlari natijasida shu yerning o'zida olinadigan bo'ldi. Xorazm qovunining dovrug'i barchaga ma'lum, ammo qovunni muzlatkichda tabiiy holatda bor yo'g'i 1 yoki 2 kun davomida saqlash mumkin xolos. Qovundan suxari, jem va marmeladlar qayta ishlanish natijasida sifatiga hech qanday ta'sir o'tkazilmagan. Innovatsiya vazirligi tomonidan ta'lim grantlari ajratilgan, ushbu grantlar doirasida qovunni qayta ishlash bo'yicha 800 million pul ajratilgan va ushbu liniya bugungi kunda ishlab chiqarish to'liq yo'lga qo'yildi. Xususan, mahalliy 28 navdagi qovundan biz qayta ishlab 30 xildagi mahsulotlar olishga erishdik. Shundan hozirgi kunda ushbu mahsulotlarimiz bilan respublika innovatsion yarmarkalarida qatnashib, munosib faxrli o'rinlarni olib kelmoqdamiz. Demak, Urganch davlat universitetida dala tajriba uchastkalari berilgan. Ushbu dala uchastkalarida biz o'zimiz uchun kerak bo'lgan qovun navlarini aynan qaysini qayta ishlash, har biri uchun alohida texnologiyasini yaratish maqsadida o'sha tajriba uchastkamizda qovun yetishtirdik va ushbu qovunlarni qayta ishlash yo'lga qo'ydik. Mahsulotlar olinish jarayoniga e'tibor qaratamiz. Bo'sh holatdagi idish texnik ichiga yuboriladi. Boshqa tomondan esa tabiiy holatdagi mahsulot avtomatlashgan tizim yordamida tayyor holatga keltiriladi. Albatta, o'z navbatida olimlar shugina izlanishlar bilan to'xtab qolmasdan yangi loyihalar ustida ilmiy ishlar olib borishmoqda. Mamlakatimizda har sohada faol va ilmga asoslangan tashabbuslar qo'llab-quvvatlanmoqda. Ko'rsatuv davomida shularning bir qismigagina to'xtaldik. Ta'lim maskanidagi ilmiy innovatsiyalarga e'tibor qaratar ekanmiz, hayratlanmaslikdan iloj yo'q. Eng asosiysi, barchasi bugun yoshlarni kelajagimiz poydevorlari bo'lgan yoshlarni yanada malakali mutaxassis kadrlar qilib tarbiyalashga qaratilgan. Biz shularni ozginasigagina to'xtaldik xolos. Xayr, salomat bo'ling.